Xo'p, qaranglar akalar. Hozir misol uchun оборот dvigateli mana уже 1250 turibdi. Hozir gaz bosgani yo'q egalari. Buyog'i скоростной датчик ishlayapti. Agar bu ham ishlamay qolsa оборот ko'tarilib ketadi. Xo'p, mana bu yerda drosselniy zaslonka bu to'g'ri ishlab beryapti, lekin bu yerda uгол akre drosseli mana gaz bosmagan 7 qolib ketyapti. O'shani hisobida уже оборот 1100 ana shunday 1200 bo'lib ishlayapti. Qachonki bu 0 bo'ladi, undan keyin mashina cho'k ishlaydi. Hozir men sizlarga elektropasos emas, bu chuchvaradan bo'ladi. Hozir qanaqa narsaligini ko'rsataman. Mana shu elektropasos emas, mana shu chuchvarasi bo'ladi. Shuni xudo xolasa almashtirdik. Hozir test qilish jarayonida ketyapmiz. O'sha mana skorost 76, оборот 3000 dan baland. Lekin bu yerda 19 turibdi. Gaz vitolinda pedalda oyog'ingizda mana o'sha mana 0 ga tushdi. Bu degani оборот yana xudo xolasa joyiga qaytadi. Ya'ni to'xtab oling. Mana 58 tezlikda ketyapmiz. Mana to'xtaymiz. Mana ko'ryapsizlar, o'sha pastga tushib bo'ldi. Esinglarda bo'lsa, bu 7 bo'lib qolyapti, o'rtoqlar. Zaslonkasi o'sha hisobda 1200-1300 bo'lib qo'yadi. Xudo xolasa buni cho'tka qilib joyiga tushirdik. Elektropasosdan emas, qo'limizda yo'ndaqa chuchvara zaslonkasidan chiqdi akalar. Bu videoni Nexa haydaydigan do'stlarga borib qo'ying. Shunaqa foydali ma'lumotlar yo'qotmaslik uchun Denonic Goldga obuna bo'ling.